umrlar bo'ladiki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladiki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir. U o'zbek kino san'atining ulkan namoyandasi. El yurt hurmati ordeni sohibi. O'zining ijodiy faoliyatida 110 dan ortiq hujjatli filmlar yaratib, o'zbek xalqining tarixi, madaniyati, ilm-fani va san'atini jahonga tanitgan ulkan san'atkor. O'zbek hujjatli kinosiga asos solib, o'zbek kino san'atini nodir asarlar bilan boyitgan. Xotira uyg'onsa go'zaldir loyihasida O'zbekiston xalq artisti, operator va rejissyor Malik Qayumovni yodga olamiz. Malik Qayumov 1911 yilda Toshkentda tug'ilgan. Otasi o'z davrining eng boy odamlaridan bo'lgan, lekin u 2 yoshga to'lganda bu olamni tark etadi. O'shanda otasi 38 yoshda edi. Otadan erta yetim qolgan bolalar o'z aravalarini o'zlari tortishlariga to'g'ri keladi. Bolaligidan u onasiga do'ppi tikishda yordam berib, shu tariqa oila tebratadilar. Malik Qayumov bolaligidayoq kinoni sevardi. Kino ko'rish uchun bolalar bilan devorlarga, tomlarga chiqib olib, o'sha yerdan turib tomosha qilardilar. Mehnat faoliyatini 1929-yildan Sharq yulduzi O'zbek davlat kinostudiyasida boshlab, Bag'doddagi Amirkon, Ajoyib kun, Qumlikdagi voqea, Qumdagi quduq va boshqa filmlarda suratga tushish bilan bir qatorda operator assistenti bo'lib ishlagan. 1929-yil Shayxon Tohir tumanidagi bir maktabda o'qib yurgan kezlarida esa maktab aynan kinofabrika yonida joylashgan bo'lib, bu yerda to'garaklar tashkil etilgandi. To'garak rahbari esa teatr aktyori edi. Bir kuni to'garakka Nikolay Kladov degan kishi kelib, bolalar orasidan Malikni tanlab, uni qo'ldan yetaklab kinofabrikaga olib boradi. U o'z-o'ziga tomosha qilib bo'ldingmi, endi ketaver deysa kerak deb o'ylab tursa, biz bilan qol. Biz bilan ishla, o'qi, o'rgan, hech nimadan qo'rqma. Muhimi mehnatdan qochma. Mehnat og'ir va mashaqqatli bo'ladi, lekin mevasi shirin. Mehnat qilib baxtingni topasan deyishadi. Shundan so'ng u o'z aktyorlik faoliyatini boshlab, Bag'dodning Amerikalik xonimi, Ajal qudug'i va Qumlardagi vodiy filmlarda suratga tushadi. Malik aka Qayumov 50 yildan ortiq kishi bilan biz birga ishlagan biz bir sohada, kino sohasida. U kishi hujjatli filmlarni rejissyori edi. Men badiiy filmlar rejissyoriman. Lekin Malik Qayumov rahbar sifatida ham juda ko'p faol ish ko'rsatgan. Shu O'zbek film kinostudiyasiga ham bir yili direktor bo'lib tayinlangan. Shu haliga studiya og'ir ahvolga tushib qolganda bu kishini direktor qilib tayinlashardi bir tashkilotga. Shuni ishini yurg'izib ko'tarib berardi ishini. Ana shu O'zbek film ham shu bir oqsab qolgan ekan bir vaqtlari. Shu vaqtida kinolar ishga tushirilmagani, ssenariy topilmaganligi sababi bilan. Shuhrat Abbosov, kinorejissyor, O'zbekiston xalq artisti. 1959-yilda men Moskvadagi kurslarni bitirib kelgan edim. O'zbek film kinostudiyasiga keldim-da, qarasam shu kishi bir oyga direktor qilib tayinlangan ekan. U keyin meni haligi Filippinlik va mas degan qisqa metrajli filmim bor edi, diplom ishim Moskvada olganim. U juda mashhur film edi. Shuni hamma ko'rsating deb shu ketma-ket kinostudiyada ko'rsatilaverardi kino zallarida. Shunda Malik Qayumov bir kuni jahli chiqib, yuraverasanmi, daholigingni yana maqtanib ko'rsatib, hadib, bo'ldi endi buni qilding, bu o'tmishda endi. Hozir nima qilasan? Nega ishga tushmayapsan? Ssenariy o'qidingmi, topdingmi? Yo'q dedim. Hamma o'qigan ssenariylarim bir tinga qimmat ssenariylar ekan. Men umrimni bularga sarflamayman dedim bu asarlarga. Yaxshi film qilishim kerak. Birinchi filmim juda ham zo'r bo'lishi kerak dedim. Bo'lmasa bor, ana redaktorskiy otdelga yana kirginda yana ko'rib ko'rgin o'sha yerda bir narsa bormi ekan dedi.
Ya barmayman dedim, nima qilaman dedim, hammasini o'qib bo'lganman desam. Bir menga o'shqirib berdi malika, stolga qo'li bilan sharaq etib urib. Men seni oylikka qo'ymoqchiman. Tezroq onang ham seni shuncha yil kutdi, o'qishni bitirib kelasan deb oyliksiz yurib sanali ham. Davay ishga tushgin deb menga shunaq qilib o'shqirdi-da, keyin ha endi katta odam ekan mendan dedim-da, bordim yana o'sha yerda varaqlab tursam, bir ikkita varaqli bir narsa qo'limga tushdi. Qog'oz. Shunday changlarini pudab nima qilib o'qisam, o'sha yerda bir ona o'g'li Moskvada o'qishda ekan. O'sha yerdan xotin olib kelmagin bolam deb yozgan joyi bor ekan. O'zim senga bitta kelin topib qo'yganman deb. Voy dedim, o'shani o'qib birdaniga qandaydir bir iliqlik paydo bo'lib yuragimda. O'sha xuddi o'zimni hayotim-ku, o'zimni onamni obrazi-ku dedim bu. Ayaman menga shunaqa xat yozib yuborganlar deb ana shunaqa ana shuni ssenariy qilsak bo'lar deb olib keldim unga. Keyin Moskvadan yana bir dramaturgni chaqirtirdik. Yuliy Res degan, buni Georgiy Tavstanogov degan buyuk rejissyor aytuvdi, birinchi filmingiz genialni bo'lishi kerak, ikkinchi filmingiz juda ham yaxshi bo'lishi kerak, uchinchi filmingiz prosta yaxshi bo'lishi kerak, to'rtinchi filmingiz o'rta miyona bo'lsa ham bo'laveradi, beshinchi filmingiz yomon bo'lsa ham dedi, tarixda nom qoldirasiz dedi. Shuning uchun dedi, birinchi filmga urg'u beravering, hali kuch yig'ib turibsiz dedi. Lekin dedi, ssenariyni puxta ishlamasangiz bo'lmaydi deb. O'sha men bir odamni sizga familiyasini aytaman, nomini aytaman. Menda zaf literaturniy chasti bo'lib ishlaydi dedi. Ana shu odamni chaqirasiz dedi. U samolyotda uchmaydi. 90-larga borib qolgan odam. Lekin urush davrlarida dedi, o'sha yerga evakuatsiya bo'lgan ekan O'zbekistonga. O'sha o'zbeklarni shunaqa ham yaxshi ko'rar ekan. Har kuni O'zbekiston to'g'risida 40 yildan beri menga gapirib o'tiradi deydi. Ana shunaqa oshlari unaqa, ularni mehmon do'stligi, ularni bag'ri kengligi, bunga uylarini bo'shatib bergan ekan buni oilasiga. Ana shu odamni olib ketsangiz, shu odam sizga ssenariy qilib beradi dedi. Juda ham keyin meni eslab yurasiz dedi. Shunday qildim, u kishi bilan tanishdim, chaqirdim, poyizga bilet olib berdik, olib keldik Toshkentga. 12 kun o'tirib ishladik. Shunda keyin birdaniga Malik Qayumov kirib keldilar. Ha, qalay, ishlayapsizlarmi? Ha, yaxshi, nima kerak? Deb hol ahvol so'rab, tezroq bitiringlar endi. Davay, davay, davay deb men shunaqa qildidik. Ana keyin film bo'ldi, ko'rdinglar, hozirgacha 50 yildan beri mana shu film. Men shu Malikani eslab yuraman endi. Agar u kishi bo'lmasa, o'sha o'shqirishi bo'lmaganda men yana qaytib kelmasdim haliga. Yana izlamasdim, yana balki boshqa narsani qo'yardim, balki muvaffaqiyat bo'lmasdi. Ana, eshityapsizmi? Peshanamda kelin ko'rish yo'q ekan. O'g'lim meni mahallada shalmanda shalbizor qildi. Men Xudodan sizdan kelin so'ragan edim. Agar sizdan kelinim bo'lsa, boshidan suv o'g'ir ichardim. U jodugar qiz o'g'limni boshini aylantirdi. Ha, men bezorman. Didorlarni sira ko'rmay. Voy, bolaginam. Voy, oying o'rgilsin, azimjon. Keldingmi, bola? Ha, to'xta. O'sha jodugaringdan kechmaguningcha didoringni ko'rmayin. Yo'qol. Voy, oying o'rgilsin. Sog'ingan mana, bola. Voy, bolaginam, esanaman keldim, bola. Voy, olang o'rgilib qo'ya qolsin. Bolaginam. Ana u boshingni aylantirib yurgan jodugaring qani? Ana shuda oyijon. Yo'g'e. Rostdanmi? O'ngimmi, tushimmi? Voy, bo'ylaringdan onang o'rgilsinlar. Bolaginam. Voy, o'rgil, qalay bolalarimdan. Oying o'rgilsin. Eshityapsizmi gapimizni? Voy, eshityapsizlarmi? Voy, qurmagir, oy poshe. Malik Qayumov 1930-1932 yillarda Moskva kinematografiya institutining operatorlik bo'limida tahsil olib qaytgach, 1932 yildan Toshkent Xronika kinostudiyasida operator va Soyuz kinoxronikaning O'rta Osiyo respublikalari bo'yicha muxbiri bo'lib faoliyat ko'rsata boshlagan. Ikkinchi jahon urushi yillarida Malik Qayumov ko'ngilli sifatida urushga jo'nab, hujjatli filmlar markaziy studiyasining harbiy operatori
urushdan qaytgach 1946-yildan Toshkent badiiy va hujjatli xronikal filmlar studiyasining rejissyor operatori 1946-yildan Toshkent badiiy va hujjatli xronikal filmlar studiyasining rejissyor operatori va badiiy rahbari bo'lib ishlay boshladi. 1961-yildan esa O'zbekiston ilmiy ommabop va hujjatli filmlar kinostudiyasining direktori. Keyinchalik badiiy rahbari vazifasida faoliyat ko'rsatdi. O'zbekiston kinematografiya xodimlarining 4-chi siyezida esa Malik Qayumov O'zbekiston kinematografiya xodimlari uyushmasining 1-chi kotibi bo'lib saylanadi. Malik Qayumovni biz bir ustoz inson sifatida qabul qilib, men to'g'risini aytsam, 1-chi marta bu insonni institutni bitirish arafasida ko'rishga muyassar bo'lganman. Shoira G'iyosova ssenariy navis. Bir vaqtlar Peterburgning hind eposiga yozgan o'sha Ramayana filmini namoyishi bo'layotgan kunida shu inson bilan birga o'tirib qolgan ekanman. Uni o'sha paytda Malik Qayumov ekanligini bilmagan ekanman. Biz bir talaba sifatida o'sha juda bir katta rejissyorga gul taqdim qilishimiz kerak ekan. Qo'limda 3 ta gul olib kelishgan. 3 ta guldan bittasi sinib qolgan ekan. Endi amallab uni haligi tiklab qanaq qilib berar ekanman? Yovushda berishim kerak, ikkita gul mumkin emas. Nima qilsam ekan, juda ham chiroyli gul edi. Shu yonimda Malik Qayumov o'tirgan ekanlar. Ular shu mana harakatimni ko'rib turdi shekillidi, yonimga qarab, qizim, g'arbda de yovushda beriladi. Shuncha qo'rqmagin bitta gulni berishdi. Bu gulni soniga qarab emas, seni e'tiboringga qarab qabul qiladi o'sha inson. Deb yonimda bir chiroyli eshitsam, ovozlari ham men juda ham ovozlariga ham o'shanda e'tibor bergan ekanman. O'zlari qo'limdan olib, o'zlari o'sha ikkita bitta singan gul, unisini, bunisini olib, meni qo'limga bitta chiroyligini tanlab berdilar. Chiqib, mana bunday qilib berasan deb o'zlari o'rgatdilar. Keyin bilsam, bu inson Malik Qayumov ekan. Kishi bilan yana bir necha marta ko'rish sharafiga muyassar bo'lganman. Bu insonlarni intellekti, dunyoqarashi bu darajada keng, judayam saviya boyligi meni shu qadar o'zlariga rom qilganlarki, shunday insonlarni ko'rganimdan baxtiyor ekanligimni shu payt his qildim. Afsonaviy operator sifatida judayam katta-katta ishlarni, ayniqsa bizni millatimizni, san'atimizga, milliy san'atimizga qo'shgan hissalari judayam ulkan. Ayniqsa urush paytlarida o'sha urushda bo'layotgan voqealarni o'z joyida suratga olish ishlarini qo'rqmasdan amalga oshirgan ekanlar. Shu qahramonliklarini ko'rib, ularni eshitib haqiqatan tan berganman. Bir ijodkor sifatida juda ham bir katta mardlik o'zlarining ko'rinishlaridan ham ko'rinib turardi, o'sha yuzlaridan ham o'shani ifodasi bor edi. Shunday insonlarni ko'rganimdan baxtliman. Malik Qayumov o'z filmlari bilan ona vatanimizning boyligi va go'zalligini olamga ko'z-ko'z qildi. Ayniqsa u suratga olgan Qudratli oqim, Bizning O'zbekistonga keling, Tinchlik va do'stlik kinofestivali, Insoniyatning 5 qo'li, 40 yil va 1 kun, Bahordan bahorgacha, O'zbekiston bo'ylab sayohat, Toshkent Tinchlik shahri, Toshkent zilzila, San'atga bag'ishlangan umr, O'zbekiston san'ati 13 qaldirg'och, Sharqda shunday saxiy shaxslar bor kabi hujjatli filmlar o'zbek kino san'atining ulkan yutug'i sifatida e'tirof etiladi. Malik Qayumov ijodida Hindiston tongi, Vietnam mening vatanim, Hindiqush bo'ylab yo'l, Oltin Bengaliya kabi xorijiy mamlakatlar haqidagi hujjatli filmlari alohida o'rin tutadi. Uning ko'plab filmlari xalqaro va sobiq ittifoq kinofestivallarida yuksak baholanib, sovrin va diplomlarga sazovor bo'ldi. Toshkent to'qmachilik kombinati filmi 1938-yilda Nyu-Yorkda bo'lgan jahon ko'rgazmasida katta oltin medal bilan, Bizning O'zbekistonga keling filmi Venetsiyada bo'lgan xalqaro kinofestivalda katta oltin medal bilan, O'zbekiston madaniyati obidalari filmi Osiyo va Amerika mamlakatlari kinofestivalida 1-chi darajali diplom bilan. Bahordan bahorgacha filmi esa 1964-yilda Sankt-Peterburgda bo'lgan kinofestivalda 1-chi darajali diplom bilan taqdirlandi. Moskvada yana uchrashib qoldik Malik Qayumov bilan.
ana uşatta keyin nima ustida ishlaysan endi? Mana birinchi filming shunday yaxshi chiqdi. Milliy kartina qilding. Mana qanday tomoshabinlar kinoteatrlarda eshiklarni sindiryapti, derazalarni sindiryapti. Bilet top bo'lmasdi deb kino. O'z vaqtida. Shu mana shu men bitta hujjatli film olgan edim. O'sha Shohmedovlar oilasi to'g'risida, haligi taqachi, temirchi Shohmedovlar to'g'risida bitta hujjatli film oluvdim. Toshkentga borgandan keyin men shuni bir ko'rganda, nima voqea o'zi u desam, 14 ta balani boqib olgan bir o'sha ota-ona to'g'risida bir film qilasan. Shuni eshitganimdan keyin birdaniga yuragimga shunday bir qandaydir bir zarba bo'ldi. Qandaydir bir yorqin bir nimada birdan ko'zim ochilganday bo'ldi. Nimagaki men endi dadamlar 35 yoshlarda o'lib ketdilar. Menga hali bitta o'zim katta bo'lib qoldim. Oilamizda singlim, ukam, onajonim rahmatli. Shularni men boqardim de ishlab o'zi 13 yoshimdan boqardim bilan. Men aytdim, "Voy" dedim. Onamiz 3 balani tarbiyalashga hech kuchi yetmasdi bizga dedim. Bu 14 ta balani olib nima qiladi bular? Qanaq qiluv, qanaq oila ekan deb qiziqib qoldim de Toshkentga kelgandan keyin shu oilaga borib 1-2 oy turib uyida tanishib, keyin ssenariy yozdim. Ana shu filmni ham kino qildik. Endi Malik Qayum buna juda ko'p urushib ketib qolardim men. Meni jahlim tezda juda-da. Muncha gap ko'tara olmasdim. Biroq menga bir nima qilsa hujum qilsa men darhol javob qiladigan odamman-da. Shuning uchun o'sha xud sovet bo'lganda artistlarni probasini ko'rsatayotganimizda Malik Qayumov aytdilar, ana u Lutfxonim Aya Sarimsoqovman ham Obid Jalilovni olmagin dedi. Nimaga dedim? Jonga tepib ketishdi, hamma filmda o'ynaydi biladi. Yangi odamlar topgin dedi. Men aytdim, "Yo'q" dedim. Boshqa artist bo'lsa men bu kinoni olmayman dedim. Sen yetim emassan. Faqat shular o'ynash kerak. Keyin urushib ketib qoldik. Ha, bu o'jar, bu o'zini aytganini qilaman deydi. Keyin yomon film qilib bizni sharmanda qiladi bu bola. Bunga nima qilib ishonib bo'lmaydi deb meni qancha xudsovetda. Nima qildi? Keyin xudsovetda o'sha yerda o'tirgan studiyan direktori G'ani Najimov degan odam. O'sha kishi aytdi, "Endi dedi, mayli dedi, Mali aka, bu filmni siz qo'yganingizda boshqa artist olardingiz" dedi. Endi bu kishi dedi, o'zicha o'zining videniyasi bor, o'zicha bu kishi ko'ryapti, tasavvur etyapti, ko'z oldiga keltirib dedi. O'zi ishlaydi, shularga ko'ngil qo'ygan ekan shu artistlarga dedi. Ishlasin, mayli ruxsat beraylik dedi. Men shunaqa qilib deng, Malik Qayumov bilan o'zi olishib, so, men ishimga tushib ketdim. Unda kasalam bo'ldim, juda nervlar asabim buzilib, bolalar bilan ishlash o'zi bo'lmaydi, bolnitsalarda yotib chiqdim men shunaqa. Ha, ana shunaqa nimalarda keyin meni yubileylarimni 50 yoshga kirganimda, 60 yoshga kirganimda hammasini Malik Qayumov raislik qilgan kinochilar uyida. Meni to'g'rimda shunaqa so'zlar gapirgan ekan endi Malik Qayumov. O'z farzandiga qanday nima qilgan bo'lsa xuddi shunday. Ana shunday juda ko'p talantlarga yordam bergan, o'stirgan o'z Xronika kino studiyasida. Xalqaro mukofotlar olgan u kishi o'z filmlariga. Keyin mana kino studiyani qurdirgan hujjatli filmlar kino studiyasini. Keyin mana bu kinochilar uyini yangi eskisini ham shu kishi qurdirgan kino studiyani to'g'risida edi. Keyin mana bu yangi kinochilar uyini ham qurdirgan. Shunda meni chaqirib, "Shohrat, bitta odam" dedi, o'sha строительlarning boshlig'i dedi. "Shuni bir san dedi, kuzatgin dedi, men seni planyorkaga chaqiray dedi. Shuni bir o'zing ko'rgin. Bunaqa odamni ko'rmagansan" dedi. Men o'sha planyorkaga borib, bu o'zi bo'lmasa ekan-da bu quruvchilarning ishi, arxitektorlarning ishi. Shunaqa bir dars olganmanki, o'tdi. Qoyil qolganman bu Malik Qayumovga ham. Qancha butun o'sha yerda yotdi endi de o'sha dom kino qurilayotgan dedi. Changlarga botib, stroykalarda o'sha yerda o'zi bir narsalarni ko'tarib, tashib yurib, nima qilib, patologlarni boshqatdan qildirib, zvuk izolyatsiyalarini qildirib, hammasini kinoteatrlarni hammasini ishga tushirib, mashina qilib, ko'p xizmat qilgan bu odam. Nima qildi onasi? Ko'chada ketayotdik, birdan kasal bo'lib qoldilar. Kasalxonaga olib ketib qo'ydi. Xollaringni nima kechirdingmi? Bizni o'ylama xotin. O'zingni o'yla, o'zingni. Shunday deysiz-ku. 11 ta bolaga. Olishga olib qo'ydik.
Eplay olam ekanmiz deyman. Ko'pligi ko'pu. Ammo eplaymiz. Tosh tortma. Sen bilan biz omon bo'lsak, ularni och ham, yalang'och ham qo'ymaymiz. Och qolmaydi. Yalang'och ham qolishmaydi. Hammadan ham ularni tarbiyalab voyaga yetkazishman. Hammasi har xil. Qarabdi. Hali bular shunaqa ham o'g'il qiz bo'lib yetishadiki, ko'rib ko'zlaring quvonadi. Bo'lmasin. Rinat niye ketib qoldi? Bo'lmadi. Yig'lama bo'l. Yig'lama. Topamiz Rinat. Tashvish qilma. Men hozir doktor chaqiraman. Darrov qaytib kelaman. Malik Qayumovning o'zbek kino san'ati kamolatidagi ulkan xizmatlari munosib taqdirlandi. Bahordan bahorgacha filmi uchun O'zbekiston davlat mukofotiga sazovor bo'ldi. U O'zbekiston xalq artisti unvoni sohibidir. 1999-yilda esa el yurt hurmati ordeni bilan mukofotlandi. Malik Qayumov 2011-yil Toshkentda vafot etdi. Bu inson o'zidan keyin o'sha operatorlik sohasida ham hujjatli filmlarni yaratish sohasida ham katta maktab yaratib ketdilar. Bu insonlardan ayniqsa bugungi kun operatorlari juda ko'p ishlarni o'rgansa bo'ladi. Malik Qayumov bu katta maktab. Umrlar bo'ladiki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladiki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir.